Aeroport Vnukovo, assalomu alaykum. Bugun 15-iyun, xudo xolasa sizlarga kechki holatni chiroyli qilib video qilib berishga harakat qilaman aziz yurtdoshlar. Sizlar uchun xizmatda. Iftamaqa yo'lda yuring akajon. Xudo xolasa kiraverish inshaalloh. Aka Toshkent uchasizmi? Ha, xudo xolasa Gap inshaalloh. yo'q, Toshkentga mana 51 dan 60 gacha polni O'zbekiston havo yo'llari. Inshaalloh yuravering akajon, bu tomonga yuravering. Akamni endi kutib oldik. Hozir vaqti 32 bagajlisi boshlandi. Bugun 18-necha bugun? 15-iyuni, 15-iyun 2025-yil kechqurungi holatda bu tomonda hozir hammasi boshlanadi. Kuzatib boringlar. 15-iyun aeroport Vnukovo chiroyli qilib tamoyil kontrolgacha olib kelib chiroyli kuzatib qo'yapti. Akajon, Abdusha sizga oq yo'l. Gap yo'q. 15-iyun 71 dan to 75 gacha Vnukovo Buxoro aviakompaniya YUTR registratsiyalari boshlandi. Rushnoklarga ehtiyot bo'linglar, bagaj rushnoklar jostki tekshiradi. Rushnoklarning 100 gram 200 gram oshiq bo'lsa 5,5 rubl shtraf qiladi azizlar. Yongina sajdangiz zal. Ush 116 dan to 117, 118 stoykalarga ketyapti. Aviakompaniya mana shu dishga sig'ish kerak do'stlar, rushnoklarning.